Bizda smartfon tanlash naqadar maroqli. Xohlagan modelingizni, xohlagan rangingizda, количество da, eng asosiysi, House Mobile har bir smartfonni sifatini 100% qat'iy nazorat qiladi. 22 ta xodim bitta maqsad yo'lida harakat qilamiz. Ya'ni mijoz roziligi. Mijoz roziligi bizni asosiy, eng oliy maqsadimizdir. Salafanlari даже olinmagan bo'ladi. Smartfon hali рабочий bo'lib ulgurmagan bo'ladi. Smartfonda bitta nuqta bo'lmaydi. Smartfonni 360 dollardan qilib beraman. Eng qizig'i, eSIMlar o'tgan variantni qilib beraman. Bu smartfonda A minus variantlari bizda 320, 330 bo'ladi. A plus esa 360 bo'ladi. A plus esa yangi smartfon bo'ladi, eksklyuziv bo'ladi. Bunaqa holati, bunaqa noyobi, ishoning, House Mobile'da bor. Ko'plab magazinda mavjud emas. O'zimga zarur bo'lib, 100 tadan ortiq magazinda qidirib, nazorat qilaman, topa olmayman. Bu narsaga ishongan holatda gapirar ekanman, albatta siz uzoq yillar davomida baraka topishingizni kafolatlaydi.